Hayatta hammamız tanqid uchrayamiz. Tanqid qilishadi. So'zimizni, fe'limizni, harakatlarimizni, yurish turishimizni. Gohida bu tanqidlar o'rinli bo'ladi. Quloq solsangiz, haqiqatda aytyapti, tuzatsa bo'ladi. Diqqat qilib mulohaza qilsangiz, haqiqatan bu narsani bundan yaxshiroq qilish mumkin edi. Lekin ba'zida mana shunday bir noo'rin tanqidlarga ham duchor bo'lasan. Tana ma'lumotlarga, hatto tuhmat, bo'xtonlarga. Mana shunday holatda inson tushkunlikka tushadi. Qilayotgan ishini qilgisi kelmay qoladi. Qo'lini tushirib oladi. Hafsalasi pir bo'lib ketadi. Xo'p, mu'min odam mana shunday bir noo'rin tanqidlarga, nohaq tanqidlarga qanday munosabatda bo'lishi kerak? Odamlarning ahmoqlari, tentaklari Xoliq subhanahu va taoloni rozi bo'lgan Haq taoloni so'kishdi. Yakka yagona bo'lgan Alloh taoloni haqorat qilishdi. Alloh taboraka va taolo hadis qudusida aytadi: "Shatamani ibni Adam. Odam bolasi meni so'kib haqorat qildi. Valam yakun yanbagi lahu an yashtumani. Unga bunday qilishlik, meni so'kishligi to'g'ri bo'lmas edi, lozim bo'lmas edi. Yu'zini ibni Adam. Yasubud dahra. Odam bolasi menga aziyat beradi, zamonni so'kadi. Va ana dahru biyadil amr. Men zamonman. Zamon menman. Hamma ish meni qo'limda. Uqolli bullayla va nahar. Kun bilan tunni o'zim almashtirib turaman. Amma shatmuhu iyya qawluhu innali waladan. Endi meni haqorat qilishiga kelsak, odam bolasi Allohning bolasi bor dedi. Men esa tug'maganman, tug'ilmaganman va menga biror kimsa teng emas. Allohni haqorat qilyapti odamlar. Endi mana shunday tabiatli insonlardan sen bilan men birodar nimani kutishimiz kerak? Agar sen hayotda bir yutuqqa erishsang, muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritsang, ko'pchilikda bo'lmagan yaxshiliklardan qo'lga kiritsang, albatta achchiq, noo'rin tanqidlarga, ma'lumotlarga, hatto tuhmat, bo'xtonlarga ham duch kelasan. Ha, hayotda nimagadir erishgan bo'lsang, albatta seni mana shunday bir nohaq tanqid qilishadi, ma'lumot qilishadi, tuhmat, bo'xton qilishadi. Mana shunday ishlar bilan mashg'ul bo'lgan odamlarga albatta duch kelasan. Bunaqa odamlar avvalan bor edi, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Seni endi tanqid qilishni boshlashdi. Demak, endi bilding bunaqa odamlarda borligini. Chunki nimagadir erishganingdan keyin tanqid qilishni boshlashdi. Endi ozgina bir muvaffaqiyatga erishding, tijorating yurishdi, hurmating oshdi, qo'lingga bir narsa keldi, mana endi ko'raver. Mana endi shunaqa odamlarni ham borligini ko'raver. Bunaqa odamlar, birodarlar, tinchimaydi. To teshik topib kirib ketmaguncha, yo ko'tarilib ketishlik uchun osmonga bir shoti toppaguncha, narvon toppaguncha bunaqalar hargiz tinmaydi. Modomiki sen bilan men mana shunga o'xshagan odamlarda orasida yashar ekanmiz, tayyor turishimiz kerak. Nimalarga? Ko'zimizni yoshlatadigan ishlarga, bizni xafa qiladigan so'zlarga. Bular tinch qo'ymaydi. Chunki ne'mat egasi borki, unga hasad qilinadi. Ha, o'zicha. Yangi mashina minib oldimi? Yangi mashina minmasang ham gapiradi. Endi mashinadan ayrilib piyoda yursang, ha? Piyoda qopdi-yu. Bora. O'tirgan odam qoqilmaydi. O'lib ketdi odamlar tepishmaydi. Birodarlar, ha, kamchilik bo'lishi mumkin hammamizda. Yuribsimi? Yurgan, tikka turib yurgan odam qoqilishi mumkin. Xato bo'ladi hammamizda. Endi shu tanqidni to'g'ri qilayotgan odamlar bor va noo'rin tanqid qilayotgan odamlar bor. Shunday odamlar bor. Agar sen ulardan o'zib ketsang, ilmda, odobda, mol va davlat to'plashlikda sen ularni ko'zida gunohkorsan. Seni aybing o'tib ketganing bo'ldi. Endi sen uchun hech qanday tavba yo'li yo'q. To erishgan yutuqlaringdan va Alloh senga ato qilib qo'ygan ne'matlardan ajralmaguningcha seni hech qachon bunaqalar tinch qo'yishmaydi. Maqtovga loyiq har qanaqa sifatingdan ulug'ligini har qanaqa ko'rinishdan ajralmaguningcha seni o'z holingga tashlab qo'yishmaydi. To sen ham ularga o'xshab yalqov, baxtsiz, ahmoq, tentek, befahm, befarosat, tugab bitganlar qatoriga kirib qolmaguningcha seni hargiz tark qilishmaydi.
ular aynı şu narsani xohlaydi. Çünkü sen ötüp gittin ulardan. Ularni ana şu noo'rin tanqidlariga, hasadlariga sabr qilsang, senga ulug' ajr va mukofotlar bor, birodar. Undan tashqari, seni noo'rin tanqid qilishlari seni qadringni oshiradi. Chunki qadrsiz odamga nima qilinmaydi? Hasad qilinmaydi. Uchragansizlar-da, to'g'rimi? Bora menga nima deb o'rgis keladi. Pul olmayotdingiz, Alloh uchun deb qilyotdingiz, kelasiz bunisi u deb ketadi, bunisi bu deb ketadi. Bor-yo hal o'lib ketdingiz. Agar shunday qilgan bo'lsangiz, oxirat uchun, savob uchun, din uchun, el uchun, mamlakat uchun bir xayrli ish qilayotgan paytingizda, ozgina shunaqa bir sassiq suruq gaplarga quloq solib tashab ketar ekansiz, ular xohlagan narsani berib qo'ydingiz. Demak, sen ularning so'ziga, noo'rin tanqidlariga haqoratlari va bo'xtonlariga sabr bo'lishing kerak. Sobit turishing kerak. Xuddi Uhud tog'idek. Harsang tosh ko'rgansizlar, katta bo'ladi. O'zini borligini va qudratini isbotlashi uchun sobit turadi. Mana shu harsang toshdek turgin, birodar. Kesseni mana shu harsang toshga otsa, kessak kelib tegadida toshga parcha-parcha bo'lib ketgandek, agar sen sobit tursang, bunaqalarning gaplari keladida parcha-parcha bo'lib yo'qib ketaveradi. Ularning so'zlariga parvo qilma. Agar ularning so'ziga parvo qiladigan bo'lsang, ta'sirlansang, siqilsang, asabiylashsang, ular xohlayotgan narsani bergan bo'lasan. Be'etibor bo'l, qo'riladi ular. Gapirsang ham qilaveryapti, gapirmasang ham qilaveryapti. Moqtasang ham innima ishini qilyaptimi, qo'rilib tugaydi. Demak, unaqa odamlarga beriladigan javob nima ekan? Innamasdan ishini qilaverishing. Ular bunaqa odamlar nimani xohlashyapti? Aynan shu narsani. Ular seni hayotingni, umringni kir bo'lishini, seni baxtsiz bo'lishini istaydi. Hali payg'ambarimizning hayotidan, payg'ambarlarning hayotidan misollar aytib beraman. Subhanalloh. Bu darslarimiz, mana darsimizni boshida aytdik silsilani. Agar qalbingizni ochib qabul qilsangiz, qalbingizga mana shu yerda aytiladigan o'lchov tushunchalarni mahkam joylab olsangiz va shu bilan yashasangiz, siz saodatli inson bo'lasiz. Muhimi o'lchov va tushuncha. Agar o'lchov tushunchangiz to'g'ri bo'lsa, dunyodagi saodatli, baxtli odam siz bo'lasiz. Chunki bundaylarning hayoti aynan mana shunday. O'zlarini qo'lidan hech narsa kelmaydi. Birovga foydasi tegmaydi. Hayotda biror bir narsaga erishmagan. İşi oturup başkalarını muhakeme kılış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hayatı müracaat kılamız. Resulullah Tabuk'a koşun tayarlayanlara da bana uzat hayatı da katlaşken ahriki gazat. 30 bin kişilik koşun yığıldı. Resulullah bana şu koşunla cihazlayanı Müslümanlarga infak ihsan kılıylar dediler. Şunda kimdir? Katta pul ap geldi. Kimdir? Azrak narsa ap geldi. Bağır bağırını ap geldi. Münafıklar munofiqlar. O'zim munofiq. Bir chekada o'tirib olib, ozgina narsa olib kelgan odamni ko'rib turib, 2 kilo xurmo olib keldi. 30 minglik kishiga 2 kilo xurmo olib keldi. Endi topgani shu. Olib kelsa, shu ham Ehsonbek, shuni ham olib keladimi? Uyatmaydimi? O'zi munofiq, o'zi hech narsa qilmaydi. Endi bir sahoba katta mablag' olib kelsa, qarab turib, riyo deydi. Riyo. Bu hoja ko'rsinga qilyapti. O'zi munofiq, o'zi hech narsa qilmaydi. E'tibor beringlar-da, shunaqa hammani ta'na ma'lumot qiladigan, hammani muhokama qiladigan, g'ibat qiladigan odamlar o'zi hech narsa qilmaydi. To'g'rimi? Bizning aybimiz nimada? Bizning aybimiz shunaqa odamlarga e'tibor berib, ularning qadrini ko'tarishimiz. Bunaqa odamlarni agar bir daraxtga o'xshatish kerak bo'lsa, ular shunaqa daraxtki na soyasi bor, na salqini bor, na barki bor, na mevasi bor. Ularni maza bemaza so'zlarga e'tibor qilsang, birodar, ularni narxini oshirgan bo'lasan. Shuning uchun ularga parvo qilma. Ularni unini o'chirmoqchi bo'lsang, ularga javob bermoqchi bo'lsang, nima qilish kerak? Yana ham o'zingning ishingda peshqadam bo'l. Yana ham kattaroq muvaffaqiyatlarga erish. Yana ham katta cho'qqilarni egalla. Shunda ularga sen javob bergan bo'lasan, shunda ularni og'ziga muhr uriladi. Ma'qulmi? Ularga o'sha kishi ishini tashlab qo'yadigan bo'lsang,
ular xohlagan narsani berasan, chunki pitga o'chashib kiyim kuydirilmaydi. Alloh taolo nima deyapti? Vala tahzan alayhim vala taku fi dayqin mimma yamkurun. Ey Muhammad alayhisalom, ularni ustida mahzun bo'lmang va ularni qilayotgan makr hilalaridan siqilmang. Shundan ogoh bo'l birodar. Ularni qilayotgan makr hilalaridan qalbing siqilmasin. Ularga e'tibor berma. Chunki it hurar o'tadi karvon. Qarang-da, karvon boshi karvonni boshlab ketyapti. Xalq uchun, yurt uchun kerak bo'lgan ustida mahsulotlar bor. Agar u karvonni yetalab ketayotganda unga xurayotgan itlarga to'xtab, har bittasiga yerdan olib kessak yotaversa, nima bo'ladi? Bilasizmi? Karvon to'xtaydi, yuklar manziliga yetmaydi, omonatlar zoyi bo'ladi. Itlarni ko'pligidan kessak yotaverib, kessak tugab, har bitta kessakda 2 so'mdan olib otishga to'g'ri keladi. Sen shukr qil, birodar. Sen shukr qil. Chunki sen insonlarga foydali bo'lgan, yuklarni ko'targan karvonsan. Sen shukr qil, shunaqa itlardan qilib qo'ymabdi seni. Ularga parvo qilma. Ularni qilayotgan noo'rin tanqidlari faqat seni qadringni ko'taradi xolos. Seni jamiyatdagi hurmating, mavqeyingga qarab turib tanqidlar keladi. Faqat qo'lingni tushira olmagan. Chunki sengacha ham bo'lgan bunaqa odamlar, sendan keyin ham birodar, mevali daraxtga tosh otiladi. Mevasi daraxtga, terakka biro tosh otmaydi. Bunday odamlar, bunaqa noo'rin tanqid qiladigan, tuhmat, malomat qiladigan odamlar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni ham kamchilik topishgan. Xayru xalqilloh bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni ishidan ham kamchilik topishgan. Rasululloh ana shu g'animalarni taqsim qilayotganlarida bir kishi kelib aytdiki, bu ishda adolat bo'lmadi. Ey Muhammad, Allohdan qo'rq dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, senga voy bo'lsin. Agar men adolat qilmasam, kim adolat qiladi? Menga samo ahli ishonadi-yu, malaikalar ishonadi-yu, sen ishonmaysanmi dedi. Muhammad bu ishi bilan Allohning yuzini ko'zlamadi dedi. Ibn Mas'ud aytadi, men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni oldiga borib, uni so'zini yetkizdim. Noroziligidan Rasulullohning yuzi o'zgardi. Keyin Alloh Musoni rahim qilsin. Tahqiq bundan ham ko'proq azorlaganida sabr qilgan edi. Musa alayhissalomga nima aziyat berganida qavmi? Noo'rin tanqidlarga qanaqa munosabatda bo'lasan? Men misollarda aytayapman. Odamlar Allohga, Allohdan shuncha ne'matni olib turib, Allohning bolasi bor, xotini bor deb Allohni so'kib turgan bo'lsa, shunaqa tabiatli odamlardan sen bilan men nimani kutishimiz kerak? Musa alayhissalom haqida Alloh taolo aytadi. Mana payg'ambarimiz aytayaptilar, Musoni Alloh rahim qilsin. Bundan ham qattiq aziyatlarga duch kelganda sabr qilgan. Nima deganida? Musa alayhissalomga qavmi. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina aza Musa. Fabarrahu Allohu mimma qalu wa kana 'indallohi wajiha. Ey mu'minlar, Musoga azor bergan kimsalar kabi bo'lmanglar. Bas Alloh Musoni ular aytgan ayblardan pokladi. U Alloh nazdida obro'li kishi edi. Muttafaqun alayh bo'lgan hadisda mana shu Banu Isroilni Musa alayhisalomga bergan aziyatlardan bittasi payg'ambarimizning tilidan rivoyat qilinadi. Banu Isroil deydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yalang'och bo'lib cho'milishar edi. Bir-birlarini avratlariga qarardi. Musa alayhisalom esa hayoli zot bo'lganligi uchun yolg'iz yuvinardi. Shunda Banu Isroil, vallohi Musoni biz bilan birga yuvinishdan uning badanidagi ishig'i borligi to'sadi deyishdi. Grija deyiladi. Yoki bir quvug'ida ishig'i bor degan aybni nisbat qilishar edi. Kimni ayblashyapti? Qulchilikdan olib chiqib ketgan, Misrni o'zida 9 ta mo'jizani ko'rsatgan, dengizni yorib o'rib o'tib ketib, Fir'avnni cho'ktirgan Musa alayhissalomni, o'zlaridan bo'lgan payg'ambarni, shuncha musibatlardan olib chiqib ketgan payg'ambarni ayblashyapti. Kimlar? Banu Isroil o'zining qavmidan bo'lganlar. Payg'ambarimiz aytadilar, Musa alayhissalom kunlarning birida yuvinish uchun bordi. Kiyimlarini yechib bir toshning ustiga qo'ydi.
koyuşu bilen taş onun kimlerini alıp kaçıp gitti. Taş yürüp gitti Allah'ın mucizesi oldu. Musa Aleyhisselam taşın izinden kovup yürüp giderken kışkırardı. Kiyimim taş, kiyimim taştı. Yalangaç kaldı kiyimini kovulup giderken Yahudiler Musa Aleyhisselam'la görüştü şu halette. Ve açtı ki, ha vallahi Musa'nın buranda ayıbı yok iken deyişti. Keyin kiyimini alıp taşını vurup kaldı koldaki asası bulan. Ebu Hureyre raziyallahu anh dedi, elbette ana şu taşta Musa urgan 6'da ya ki 7'de iz var dediler. Şuna kadar tabiatı adamlarda içi de yürüp, sen onlardan, men onlardan nimanı küçüğümüz gerek. Musa aleyhisselam ki şuna kadar muamele kılıçtı, yine nima deyimiz? Musa aleyhisselam Allah Teala yalvardı, parvardigar, adamlar beni tilleri yomonlaştan tiyişsin, de dua kıldı. Parvardigar şunu yakın ki, beni kayıtlı yomonlaşmasın. Mümkün işe, Allah'a mümkün işe, Allah kadira bu işe. Şunu yakın ki, beni yomonlamasın kayıtlı bunlar. Allah Teala dedi, ey Musa, sen soruyken narsanı özüm için hem kaim kımagen ben. Ular beni sökse hem, hakarat kılıçsa hem, men onlarını yok kılıp taşlamayım ben. Belki rızklarını ata kılı uğramayın. Sen burada onları ağızdan yap koyamıyorsan, tıllarını bağlayıp koyamıyorsan, ama onların tankıt malumatlarını deparvalı bilen, onları itibar kımaslı bilen, tohtatıp koyarsan, onlarını kömüp koyarsan. Kul mutu bi gaydikum. Bana şu adavatiler bilen, giniyeler bilen, ölüp getiyeler de baktın. Eğer hemmeni razı kılaman diyekken bu sen, hemmeni nazarda mahbub olaman diyekken bu sen, bütün ağlamlı közü de ayıplardan pak olaman diyekken bu sen, sen şu oranı hamsan yapsan. Sen amrı mahal işe indiripsen. Sen kıbbomidyan işe girişipsen. Çünkü hikmet taytının yanında dek, İrda'un nasi gayetun la tudrak. Adamlarını razı kılış, yetib bulmidigan arzu. G'arb adiblardan biri aytadi, sen to'g'ri ishni bajarganda, keyin har qanaqa pastkash, noo'rin tanqiddan yuz o'gir. Seni ranjitadigan so'zga javob berma. Maqola va she'rga javob berma. Chunki odamlarning yarmi sen haqingdagi tanqidni o'qishgan bo'lsa, unutib bo'lishdi. Endi qolgan yarmi bo'lsa, u tanqidni eshitmagan ham, o'qimagan ham. Kuyunma. Sen senga yozilgan tanqidni senga qilingan noo'rin tanqidni qaytaraman deb raddiya yozmoqchi bo'lsang, seni raddiyani ko'pchilik odam tushunmaydi. Chunki nimaga raddiya berayotganligini bilmaydi-da. Shuning uchun bunaqa tanqidlarga raddiya berib, mavzuni chigallashtirma. Tek qo'y. Tek qo'y. O'zi o'chadi, qoladi. Odatdachi yana bitta narsa-da. Mana ja hozir ko'payib ketdi-yu, palonchiga atvet qildi. Tökünçüge atvet kıldı. Palancını 10 diye kop koydu. Palancını önünü uçurup koydu. Özü udamlı 7 yıl burun kıyam o masalasını. 7 yıl bugün kıyam marozasından kırkıp durup palancı damla palancıge atvet kıldı. O damla o artist bile işeyem yok. Ona kadar artist de balgını bilmiydi yan. Palancı damla palancıge atvet kıldı. Adette her kanıka mavzuunu dozarplıge göler. 3 gün boladı. 3 günden kin adamlar isten çıkaradı. Agar tek qo'ysiz, 3 kunda yo'q bo'ladi. Agar raddiya bersiz, sovuyotgan qozonni yana qaynatasiz. Ma'qulmi? Javob bermang. Tek qo'ying. Natijada kim yutadi? Agar raddiya bersiz, o'sha bo'yiga hasad go'ylar yutadi. Hakimlardan biri aytadiki, odamlarning bir burdondan topish bilan ovoraligi shu darajadaki, sen bilan bizni borligimizni ham unutib qo'ygan. Ular özlerinin tırışlığını doğrulaşmadan şu derecede maşgul ki, sen bilen ben ölüp keseyim, seziş mi diyeyim. Az yine sabır kıl, bunu ziyem ötüp yeterdi. Ahir, kora bulutunu tarkı genini, katkı şamanlı tohtu genini, cezirime istiğu kahraton kışını soğuğam, tamam bu geni körmeyen mi sen? Sabır kıl, bunu ziyem ötüp yeterdi. Çünkü yomg'ir abadi yağmaydı. Lan yadurrukum illa azadi de Allah Teala. Ular sizlarga azor berishdan boshqa hech qanday zarar yetkaza olmaydi. Faqat yuragingizni siqadi. Asabingizni o'ldiradi, lekin hech narsa qila olmaydi. Wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada azahum wa tawakkal ala Alloh va kafa billahi vakila.
Siz kofirler ve munofiqlarga bo'yin sunmang. Ve ularning azor aziyatlarga parvo qilmang, hamda Allohga tavakkul qiling. Allohning o'zi yetarli vakil va homiydir. Bunaqa odamlar avvalan bor edi, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Mana birodar, paskash, tuban, bema'ni odamlarni noo'rin tanqidlarga qanday muomalada bo'lishing kerakligini bilib olding. Ularni o'zini holiga qo'y. Bunday toifalar Allohga ki shunaqa munosabatda bo'lishar ekan, o'zlarining payg'ambarlarga ki shunaqa muomalada bo'lishar ekan, endi sen bilan men ulardan nimani kutishimiz kerak? Sabr bilan ziyratlanishlik, birodarlar, büyük ulug' insonlarning sifatlaridan. Ana shunday bir ulug' insonlar qiyinchiliklarni keng yurak bilan, kuchli iroda bilan, mustahkam iymon bilan qarshi olishadi. Agar birodar sen bilan men ham ustimizga kelayotgan qiyin, mashaqqatli kunlarga sabr qilmasak, sabrdan boshqa nima qila olamiz? Bundan boshqa qanaqa yo'l bor? Sabr qilish esa birodar, aniq bilginki, Alloh taolo bilan birga bo'lsak oson bo'ladi. Alloh taologa bo'lgan iymoning bilan seni sabring komil bo'ladi. Haqiqiy sabr banda bu mu'min banda bo'ladi. İmanı qancha komil bo'lgan sari kishining sabri ham, sabrligi ham shuncha komil bo'ladi. Astag'fir billah. Vasbir va ma sabruka illa billah. Alloh taolo aytadi, sabr toqat qiling. Yolg'iz Alloh yordami bilangina sabr qilishga qodir bo'lursiz. Mana aytdik, Allohga iymoni komil insonni sabri ham komil bo'ladi. Sabr nima edi o'zi? Sabr shikoyat qilmasdan yashashlik. Sabr degani shikoyat qilmaslik. Alloh bergan kunga rozi bo'lishlik. Alloh bergan kunga qanoat qilishlik. Chunki sizga yoqmayotgan shu kun bundan betarroq bo'lishi mumkin edi. Mana shu narsani o'yling, shukr qiling, rozi bo'ling. Inson Alloh bilan birga bo'lar ekan, sabrli bo'lishligi oson bo'ladi. Sabr birodalar, insonni baxtga, saodatga olib boradigan muhim sabablardan bittasi. Sabrga, sababga birodalar har kuni muhtojmiz. Har lahzada muhtojmiz. Eng katta sabr Allohning sabri. Eng katta sabrni Alloh taolo qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, hech bir kishi eshitgan musibatiga Allohdan ko'ra sabrliroq emas. Kofirlar Allohning xotini bor deyishdi. Bolasi bor deyishdi. Allohni haqorat qilishdi. Alloh sabr qildi bunga. Sabr qildi. Ularni rizqlarini qoldirmasdan ato qilaverdi. Demak birodarlar, sabr qilishlik bu mu'minda topiladigan eng ulug' sifatlardan. Hammamiz bilgan Asr surasi. Val asr innal insana lafi husr. Robbimiz subhanahu va taolo aytayaptiki, asrga qasam, qasamki inson zoti bor dunyoga kelibdi, ziyonga kiribdi. Qasam bilan aytayapti. Dunyoga kirding, ziyonga kirding. Faqatgina to'tta sifat egalari bu ziyondan omonda. Iymon, solih amal, bir-birini haqqa chaqirish va oxirgisi sabr. Chunki siz iymoningiz bo'lsa, solih amalingiz bo'lsa, bir-biringizni haqqa chaqirsangiz u, ammo mana shu ishlarni yo'lida keladigan mashaqqatga sabr qilmaydigan bo'lsangiz, bu amallar foyda bermay qoladi. Sabr birodar oxirgisi. Buyuklarni hayotiga qaraydigan bo'lsangiz, ularning hayoti xuddi ana shu balo, musibatlar musobaqalashadigan bir maydonga o'xshaydi. Bitta balo, bitta musibat ketmasdan turib ikkinchisi bostirib kelgan. Bular o'zlariga sabrni qalqon qilib olishdi, Allohga bo'lgan ishonch bilan o'zini himoyalashdi. Ulug' insonlarning yo'li shunday edi. Qiyinchiliklarni yengishgan, mushkullarni yerga tashlashgan, shu bilan g'olib bo'lishgan. Astagfirullah. Wasbir ala ma asobaka inna zalika min azmil umur. Sizga yetgan balolarga sabr qiling. Albatta mana shu ishlarning maqsadga muvofirog'idir. Eng ulug' ishlardan bittasi. Ustinga bir qiyinchilik kelsa birodar, musibat kelsa, ishing fasobrun jamil deyish. Yusuf alayhisalomni bo'ri yeb ketdi deb akalari Yaqub alayhisalomga yolg'on xabar olib borishdi. Yaqub alayhisalom nima dedi? Fasobrun jamil. Vallohul musta'anu ala ma tasifun. Endi meni ishim chiroyli sabr qilish. Sizlar aytayotgan ishga, ishda menga Alloh taolo o'zi nima bo'lsin, yordamchi bo'lsin.
Endi nima qila oladi? Endi nima qiladi? Sabr qiladi. Sen ham birodar, men ishim chiroyli sabr deganda ishingni davom etkazaver, sabringda davomli bo'l. Va yana qaytarib aytamiz, seni sabr toqat qilishliging Allohning yordami bilan bo'ladi. Parvardigor sabr qilishlikka quvvat ber, rozi bo'lishlikka, qanoatli bo'lishlikka o'zing quvvat ber deb Alloh taologa duo qil. Fasabrun jamil vallohul musta'anu ala ma tasifun. Fasbir sabrun jamila. Bas chiroyli sabr bilan sabr toqat qiling. Mana endi chiroyli sabr qanaqa bo'ladi? O'ylab ko'rganmisizlar, chiroyli sabr qanaqa bo'ladi? Indama chizi-chizi qo'yib turishmi? Yo odamlarga borib shikoyat qilishmi? Chiroyli sabr qanaqa bo'ladi? Chiroyli sabr qiyinchilikdan qutulib ketaman deb aniq ishonib sabr qilishing. Bu ishni oxiri albatta yaxshilik bilan tugaydi deb ishonib sabr qilishing. Shu musibatga sabr qilsam ajriga ega bo'laman deb aniq ishonib sabr qilishing. Shu musibatga sabr qilsam gunohlarimga kafforat bo'ladi deb aniq ishonib sabr qilishing. Mana shu sabr chiroyli sabr deyiladi. Qiyinchilik birodar har qancha katta bo'lib kelsin, yo'ling qancha torayib ketmasin, baribir g'alaba sabr bilan birga bo'ladi. Sabr bilan birga bo'ladi. Inna ma'al usri yusra. Har bitta mashaqqat bilan birga bir qancha yengillik bo'ladi. Ishing yurishmayapti, bitta mashaqqat, lekin yurting tinch, taning sog'. Ko'chaga chiqib bemalol yuribsan. Yengillikmi? Tishing og'riyapti. Qolgan a'zolaring sog', qoni qursog'ing to'q, ishing yurib turibdi. Bitta mashaqqatni ko'rib turib boshingga kiyib olmagan. Ozgina sabr qil. Ana shu sabringni quvvatli qiladigan ishlardan bittasi shu yengilchiliklarda borligiga qarashliging. Undan tashqari har qanday amalning savobi qiyomat kunida birodarlar o'lchab beriladi. Masalan, bir vaqt namozni uyda o'qisiz, bitta savob bo'lsa, masjidda o'qisiz 27 barobar savob. Bir so'm ehson qilsangiz, Alloh taolo 10 barobar qilib qabul qiladi. Yoki 700 barobar qilib savobni ko'paytirib beradi. Hamma amalning beriladigan savobining hisobi bor. Faqatgina sabrning hisobi yo'q. Demak, bu juda ham ulug' amal. Astagfirullah. Innama yuwaffas sabiruna ajrohum bighayri hisab. Albatta sabr toqat qilguvchilarga ajr mukofotlari qiyomat kunida hisob kitobsiz to'la to'kis qilib berilur. Hisoblanmasdan beriladi. Qaysi amalning savobi? Sabrni. Rozi bo'lish, savob umid qilish, chiqib ketaman, gunohlarimga kafforat, bundan keyin albatta yaxshilik bo'ladi deb aniq ishonib turib sabr qilish. Mana shu chiroyli sabr bo'ladi. Vado asahmi aytadi, xorlanayotgan bo'lsang ham musibatlarga sabr qil. Ko'pincha ustingdagi musibatni foydasi seni xursand qiladigan ishlardan ham oliyroq. Musibatga sabr qilding, o'tib ketsa xursand qiladi seni, tugasa. Lekin musibat ketgandan keyin uni orqasidan qanaqa katta foyda kelishligini sen bilmaysan. Ko'pincha ustingdagi musibatni foydasi seni xursand qiladigan ishlardan ham oliyroq. Chunki köpeğini ostida oppoq shirin sut bo'ladi. Seni ko'zingga köpik ko'rinyapti, lekin taydirma bor, suti bor. Shuning uchun ustingga kelgan musibatni bilginki, Alloh taolo seni sinash uchun berdi. Sabr qil, rozi bo'l, shukr keltir, taydagi sutiga qo'ling yetadi. Inshaalloh. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu aytadiki, sabr bilan go'zal hayotga yetdik. Sabr bilan go'zal hayotga yetdik. Mana yosh kattalarni qaranglar-da, hammasi mana shu etapdan o'tgan. Oilasida muammo bo'lgan, sabr qildi. Xotinidan bir fe'llari, qasdir fe'llari yoqmagan xotinini sabr qildi. Bo'ldi qo'lida, bo'lmadi qo'lida, yetishmovchilik bo'ldi, sabr qildi, bo'ldi. Kim sabr qilsa erishadi yaxshilikka. Musibat paytida ahli sunna odamini 3 yo'li bor. Birinchisi sabr, ikkinchisi duo, uchinchisi kengchilikni kutishlik. Sabr qilasiz, duo qilasiz va aniq ishonasiz, Parvardigor menga yengillik beradi. Ahli sunna val jamoaning e'tiqodi yo'li shu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, kim sabr qilsa, Alloh unga sokinlikni beradi.
xotirjamligini beradi. Sabırsızlık ve tushkunlikka tushishdan ko'ra sabır qilish yaxshida. Yo tushkunlikka tushasiz, sabırsızlık qilib, yoki sabır qilasiz. Endi ixtiyoringiz bilan sabır qilganingiz yaxshiroqda, majbur sabır qilganingizdan ko'ra. Pulingizdan ayrildingiz, musibat. Farzandingizdan ayrildingiz, musibat. Sizga yoqmaydigan bir musibat keldi. Endi siz rozi bo'lib sabr qilsangiz ham ko'nikib ketasiz bu ishga. Jazavaga tushsangiz ham 3-4 kun o'tgandan keyin ko'nikib ketasiz. İxtiyoringiz bilan sabr qilganingiz qada-yu, majbur bo'lib sabr qilganingiz qada. O'tib ketgan ulug' insonlarning hayotini o'qib, ularning sabr toqatlarini ko'rib turib inson hayratga tushasan. Ularning boshiga tushgan musibatlar shunga bir katta bo'ldi, lekin ular bu musibatlarni xuddi o'zini boshiga tushgan bir tomchi suvda qabul qilishdi. Ularning sabotlari tog'dek edi. Birodarlar, hammaga ma'lum bo'lgan haqiqat. Faqat o'sha musibat kelgan paytda buni esdan chiqarib qo'yamiz. Mashaqqat ozgina vaqt davom etadi, xolos. Mashaqqat ozgina davom etadi, xolos. Lekin o'sha mashaqqat kelgan paytda shu hikmat esimizdan chiqib qoladi. Ma'qulmi? Shuni eslataylik o'zimizga. O'tib ketadi bunisi ham. Bunisi ham o'tib ketadi. Keyin esa yuzingda xursandchilik nurlari, g'alaba quvonchi, yutuq belgilar balqib turadi. Faqat sabr qil. Sabr qil. Ana shu ulug'larimiz hayotini qarasangiz, boshiga bir musibat kelganda bu balolar qachon ustimizdan ko'tarilar ekan deb yotib olishmagan, uyga kirib o'tira olmagan. Ana shu mashaqqatlarga qarshi sabr bilan turib kurashgan, osonlikcha bo'yniga yib qo'ymagan. Sabr birodarlar, yengilliklarni ochadigan kalit. Sabr yengilliklarni ochadigan kalit. Kim sabr qilsa, qadr topadi. Sabrning mukofoti nima? Muvaffaqiyatga erishishlik. Balo o'z yechimi bilan keladi. Agar sabr qilinsa. Balo o'zini yechimi bilan keladi agar sabr qilinadigan bo'lsa. Donishmandlar aytadi, bitta yomonlik ortidan ko'plar yaxshiliklar bor. Abu Ubayda aytadi, bilginki, senga musibat yetib turgan chog'da senga yetishi mumkin bo'lgan bundan ham kattaroq musibat bor edi. Ustingda bitta musibat turibdimi? Bundan kattaroq musibat kelishi ham mumkin edi. Ana shulardan omonda qolganingni o'ylab shukr qil. Senga ketgan narsani yengil sana. Ha, bo'pti, nima deydi? Motorni suv berib yubordi. Musibatmi? Musibat. Yumalab ketmadingmi jarga qara mashinang bilan? Mumkinmidi shu ham? Mumkin. Ha, balonni otilib ketdi. To'xtagunicha shaynab tashadi. Almashtirish kerak. Mashina yumalab ketmadimi? Shuning uchun bir musibat kelgan paytda bundan betaroq bo'lishi mumkin edi. Bundan kattaroq narsa bo'lishi mumkin edi deganda, shu musibatdan ustidan foydadasan sen. Ana shirvonni bir hikmatli gapi bor ekan. Juda ham bir ibratlanadigan. Quloq solinglar-da. Ana shirvon aytadi. Dunyoni ishlari hammasi ikkiga bo'linadi. İkiga bo'linadi. Birincisi yechimi bor ishlar, ikkinchisi yechimi yo'q ishlar. Yechimi bor ishlar, uni davosi jiddiy jahd bilan harakat qilish. Endi yechimi yo'q ishlar, uni shifosi sabr qilish. Nima qilasiz endi shu ekan endi bor endi. Qilyapsiz, harakat qilyapsiz, bo'lmayapti, nima qilasiz endi? Nima qilasiz endi? Bolangiz mashina minib stolga yuribdi. Kalit olib qo'yish kerak edi. Uribdi, endi nima qilasiz? Bolani urasiz. Nima qilasiz endi? Dollar o'ynab ketdi. Sotib olish kerak edi 100 so'm bo'lganida. Mana endi qancha bo'ldi? Bo'ldi, endi joyiga shu nima qiladi? Demak, shuni Alloh xohlagan ekan, bo'ldi. Tugadi. Demak, dunyodagi ishlar ikkiga bo'linyapti, birodarlar. Yechimi bor ishlar, yechimi yo'q ishlar. Yechimi bor ishlarni qo'lingizdan kecha jiddiy jahd bilan harakat qilasiz. Endi yechimi yo'q ishlarga yechim nima ekan? Sabr ekan. Shu formula yetadi bugun bizgachi. Mana hozir sizning yuragingiz siqiq ekan, ishlar bor edi. Kallangizni g'amga solib turgan narsalar, mana endi ajratib oling endi. Qaysinisi bu? Hakimlar aytadi, yechimi yo'q mushkilaning yechimi sabr. Yechimi yo'q mushkilaning yechimi sabr. Kim sabrni lozim tutsa, albatta yutuqqa erishadi. Ishoq Obid aytadi,
Alloh taolo bir bandasini og'ir musibatlardan saqlash uchun gohida uni yengil musibatlar bilan imtihon qiladi. Katta balodan saqlashlik uchun Alloh taolo kichkinasini beradi. Demek yengil bo'lgan mana shu musibat aslida ne'mat ekan. Kim bir musibatga sabr qilib, bu muammodagi Allohning tadbiridan rozi bo'lsa, unga musibat orqasidagi yashirin foydalar ochiladi. Buzurgi Mehr aytadi, sabr qilib najotni kutish havas qilarli maqomlarga olib boradi. Sabr qilib najotni kutish odamlar havas qiladigan maqomga olib boradi. Jannatiylar jannatga kirganida ularga aytilinadi. Astagfirullah. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Sabr toqat qilib o'tganlaringiz sababli sizlarga mana shu jannatda tinchlik osoyishtalik bo'lgan. Nima uchun? Nima qilgani uchun? Sabr qilganligi uchun. Alloh taolo Qur'onda Oli Imron surasida aytadi, astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu isbiru va sabiru va rabitu wattaqulloha la'allakum tuflihun. Ey mu'minlar, sabr qilinglar va sabr toqat qilishda ustun bo'linglar. Hamda doim hozir bo'lib turinglar, Allohdan qo'rqinglar, shunda shoyat najot topsanglar. Najot topishlikka shart qilinayotganda birodarlar, sabr toqat birinchi navbatda aytilyapti. Sabr toqat qilganga najot bor ikki dunyoda. Birodar, sabr qil, albatta najotga erishasan. Bu Allohning va'dasi. Chiroyli sabr qilishlik insonni saodatga olib boradi. Chiroyli sabr qilish qanaqa bo'ladi? Qiyinchilikdan qutulishga aniq ishonib sabr qilishing. Ishingni oxiri yaxshiligi bilan tugashiga aniq ishonib sabr qilishing. Musibatga sabr qilsam, aniq ajriga ega bo'laman deb ishonib sabr qilishing. Gunohlarga kafforat bo'ladi deb aniq ishonib sabr qilishing chiroyli sabr bo'ladi. Fasobrun jamil. Biz Assalomu alaykum, Kavsar TV'ning ilmga chanqoq obunachilari. O'zimigrant servis sizga xizmat turlarini tanishtirib o'tadi. Deport va zabretingizni tekshirib turmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bularga sizning deport va zabretingiz qachon kim tomonidan qo'yilganligi, qaysi modda asosida qo'yilganligi, qachon ochilish kunigacha va jarimalar barcha ma'lumotlari bilan taqdim etamiz. Deport va zabretlarni ham ochib beramiz, albatta qonuniy yo'llar bilan. Registratsiyangiz bazada bor yoki yo'qligini tekshirib beramiz. Bizda hammasi halol va ishonchli. Murojaat uchun telefon WhatsApp yoki Telegram orqali ekranda ko'rsatilgan telefonlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.